Alaykum mehmonlar. Alaykum salom. So'zing hamma kasa. Xush omading. Salomat. Xona дорам. Марҳамат як пиёла чой моро мегирин, баъд бо росипор мешин. Барои як қадами ма дар Самарқанд, як қадамам дар Тоҷикистон. Эй яшang, раҳмат. Барои ман номри шуморо уҷа нигоҳ кардам, номро меҳмоно омадан гуфтам. Раҳмат. Хуш омадед. Хел намеша як пиёла чой моро бигирем. Фарзанди шумо дар дасти ман аст. 30 сола ки ма дар иҷа фарзанди шумо иҷа зиндагӣ дорад. Даст хоҷа як Хоҷи бобо, як тоқи клубигитон ман битум бирем. Худо. Бо клубиёй ман худо. Ман худо акаҷон. Баъд мерем. Масъалаи заправкатон чӣ хела? Ман худо акаҷоно. Раҳмат, раҳмат. Саломат бошед. Ягон танқисӣ неста? Не, не. Раҳмат брат. Ман худо акаҷон. Ина заправка дабгардем, полный заправка. То ҳаминҷаем оле. На омадем меҳмонӣ, на омадем. Телефон ма бинависен хай. Раҳмат. Бинавис, бинавис. Номера бинавис. Яке ягон танқисӣ бикашин, бинавис 915 915 ма. 92 17 17. Саид Абдулло. 17 17. Си. 50% клубе, 50% Самарқанд. Ай қавми худмон. Ман худо. Рӯи сафед шумо. Раҳмат, раҳмат ака. Пушти шумо. Сарам до осмон расид. Марҳамат, рӯи сафед шумо. Саломат бошед, раҳмат. Bor ekan-ku haqiqat. Bor, bor, bor. Yo'q, yo'q degan молодец. Quvib to'xtatib oldi, ha? Ha, o'zi to'xtatdi. Yo'q, брат, tanish ko'rdimi mashinani dedim-da. Bu Samarqand O'zbekiston nomeri deb. Bu O'zbekiston nomeri deb yozibdi. Ha, bilmaydik, orqangda kelib, yana ikki cho'choq qozoq budak. Buni молодец, красавчик. Samarqand deb O'zbekiston. Заправка qilib beraman dedi. Ha, choy ichib ketinglar dedi. Bitta yatayi toqi tomdi klubi. Ozgina qoldi, Fozil jezza deyverishi. Agar yana Sagir aytganda Fozil jezzam mesha jezza deydi. Aytdi-ku. Qayerga to'xtadi? Nima? To'g'ri aytaylik. Ana Samarqand. Ana Samarqandda. Молодец, красавчик. Choyxona Samarqand mana. Choyxona Samarqand. Mana. Nifiga borib, zapcha solib. Ha. Lekin ozgina bo'lsa ham nima qildi? Yomon odam bu juda nima zo'r nimada bu. Odamni вообще zo'r. Odamni ko'ngli odamgarchilikka вообще ana zo'r, lekin nima qildi? Bizdan bironta Bekiga mehmon shunday to'xtatib bilsak, mayli, har zapravkaga sita benzin berasiz. Shunday yurak ushlab, Odilga o'xshab bir tomonimiz tortib, bolasini ertaga ham boshini havoraga keladi. Yaxshi bo'ldi, zakonni bo'ldi.